Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi navbatchi dispetcheriga 2 yoshli bolakayning qo'li go'sht maydalagichning ichiga kirib ketgani haqida xabar kelib tushgan. Hozir e'tiboringizga havola qilinadigan videoni ko'ngli bo'shlar va yosh bolalar ko'rmasligini tavsiya etamiz. Qutqaruv guruhi voqea joyiga zudlik bilan yetib kelgan va 2 yoshli bolakayning qo'li go'sht maydalovchi moslama ichidan chiqarib olingan. Ikki yoshli bolam qo'li go'sht maydalagichga qo'li kirib qolganligi uni chiqarmayotgani to'g'risida xabar kelib tushdi. Biz bu xabarga zudlik bilan qutqaruvchilar bilan voqea joyiga yetib bordik. Uzoqi 4-5 minutlarda uni go'sht maydalagichga kesib, qo'lini sog'-salomat chiqarib oldik. Ushbu jajji bolakayning yaqinlari bilan telefon orqali gaplashganimizda uning ahvoli ayni paytda yaxshi ekanligi va faqatgina o'ng qo'lining ikkita barmog'i biroz shikastlangani haqida ma'lum qilishdi. Hozirgi tasvirlarni ko'rib, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlarining ishi ba'zida shifokorlarning ishidan hech ham qolishmasligini aytish mumkin. Agar salgina xatoga yo'l qo'yilsa, ushbu bolakay qo'lsiz qolishi hech gap emas edi. Jahongir, shu o'rinda shifokorlarning o'z ishiga mas'uliyat haqida to'xtalib o'tsak, bizga Jizzax viloyatidan murojaat kelib tushgan. Unda aytilishicha, jizzaxlik ayolning tug'ruq operatsiyasidan so'ng ahvoli og'irlashgan. Uning oila a'zolari bu shifokorning xatosi tufayli sodir bo'lganligini aytishmoqda. Mazkur murojaat bo'yicha muxbirimiz Nabijon Ergashev vaziyatni o'rgandi. Yildor Tursunovning turmush o'rtog'i Dilfuza Ashurova ikkinchi farzandini dunyoga keltirish uchun 2017-yil 28-noyabr kuni Arnasoy tumani tibbiyot birlashmasining tug'ruq bo'limiga yotqizilgan va vrach Sherali Lutfullayev hamda xirurg Timur Narziyevlar boshchiligida kesir kesish operatsiyasi bilan chaqaloqni sog'lom dunyoga keltirishgan. Shundan so'ng Dilfuza Ashurovaning kun sayin dardi og'irlashgan va qorin bo'shlig'ida suyuqlik to'plana boshlagan. 27-kun bemal tushyapti noyabr oyida. Denaga yotqizib kuzatuvga qo'yib 28-kun kuni operatsiyaga oldik. Tug'ruq boshlangandan keyin, tug'ruq faoliyati boshlangandan keyin. Keyin o'sha siydik qopini defektini topib, tikib chiqdik. Vaqtida topshirilgan analizlar sal kechikib topshirilgan, 35 haftaligidami topshirgan ekan analizda. U analizlarning javobi kelib ulgurmasdan, lekin haqiqatdan viloyat sesiga topshirgan analizda gepatit B musbat deb tasdiqlangan ekan. O'sha analizda bor ekan. 4 kundan so'ng qorin bo'shlig'idagi kuchli og'riq bemorning halovatini buzgan. Shundan so'ng vrach Sherzod Shamsiyev tekshiruv nazorati o'tkazgan va bemorning ahvoli yomonlashganini bilib, Jizzax viloyatidan urolog vrach Baxtiyor Ismatovni chaqirishga majbur bo'lgan va qayta operatsiya qilishga erishilgan. Shundan keyin ham ahvolda o'zgarish yaxshi bo'lmadi-yu, keyin yana 5 kundan keyin biz Jizzaxga viloyatga o'tkazdik bemorni urologiya bo'limiga. Bu yerda tekshirib ko'rilib, ayolda gepatit B borligi, jigar sirrozi, asid borligi aniqlanib qoldi. Balkim boyagi choklarni qochib ketishiga shu sabab bo'lgandir. Dilfuza Ashurovani homilador chog'ida sog'ligi qay ahvolda bo'lganini bilish borasida biz Arnasoy tuman tibbiyot birlashmasi Bobo Fayziyev qishloq vrachlik punktida bo'ldik. Bizga 11-12 haftalikda hisobga turgan vaqtida vetrum perinatal tabletkasi bilan ta'minlangan, barcha analizlarga vaqtida borgan, HPS antigenga topshirganida faqat birinchi topshirganida javobi kelmadi. Keyin biz borib javobini olishga borganimizda paftor topshirish kerak dedi. Paftor topshirishga borgandan keyin ikkinchi javobi kelgancha homilador ayolimiz tug'di. 9 oylik mobaynida hech qanaqa shikoyati bo'lmagan. Dilfuzaning turmush o'rtog'i Eldor Tursunov tug'ma nogiron. Bugun uning dardi ichida, chunki uning ayoli ham bu xastalikdan so'ng nogiron bo'lib qolishidan, kun sayin holsizlanib borayotganidan juda xavotirda. Xonadon egalari yoshgina kelinining bu holatga tushib qolganiga uning operatsiya qilgan vrachlarning bee'tiborligidan deb bilishmoqda. Jigar sirrozlarini ham endi oldindan bo'lgan, yo boshqa bo'lgan, gepatit B deyapti. Gepatit B bo'lsa, jigar sirroz bo'lsa, jigar sirrozim lekin gepatit B'ni qon quyish natijasida kelib chiqdi deb o'ylayman, lekin jigar sirrozini jigar qotish deyapti. Jigar qotish sirrozi deyapti, buni qo'ldan keltirib chiqardi. Sababi oldin shuncha zo'riqish natijasida aytaniki Smatov jigar biroz nagruzka bo'lgan, nagruzka nimasida jigar sal bo'shashib qolgan, davolaymiz deydi. Yaxshi bo'lib ketadi deydi.
yana bir tekshiruvlardan o'tgandan keyin xulosa beradiki, jigar qotib qopti, jigar siroz degan xulosani beryapti. Nima bo'lganda ham oila a'zolari Dilfuzani tezroq oyoqqa turib, farzandiga onalik qilishini istashadi. Biz esa ushbu lavhamizga tegishli xulosa chiqarishni siz azizlar hukmingizga qoldirishni lozim deb topdik.